Zom, mziki. Yeyapsan-ku. Zom, ziki. Oğlum не нужен шоколад. Не нужен шоколад. Tabriklasanglar bo'ladi. Biz 100 mingta bo'ldik va shu sababli Kia Sirdaryodan o'zimiz uchun Kia K5 avtomobilini xarid qildik. Boshlang'ich 20-30% to'lab, qolganini 3 yil davomida hech qanday foizlarsiz xarid qildik. Tanlovim zamonaviy dizaynga ega va kuchli Kia K5 va shahar uchun juda qulay va tejamkor iqtisodiy Kia Sonet. Yangi dizayn va yuqori komfort Kia Sorento. Keng salon, zamonaviy texnologiyalar va maksimal qulaylik. Sizlar ham Kia Sirdaryo saloniga kelib, boshlang'ich 30% to'lab, ushbu ko'rib turgan zamonaviy avtomobillarni 2-3 yil foizlarsiz xarid qiling. Manzil: Guliston shahar, mahalla, Eski Turon bank binosi va to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingiz uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling.